psixologlarning fikriga ko'ra, insonni qanday fe'l-atvorga ega ekanligini va hatto nima maqsaddaligini va nimalarga intilishini u qo'ygan shaxsiy imzodan ham bilsa bo'lar ekan. Turfa olamning hozirgi videoroligi zamonamizdagi eng antika shaxsiy imzolar haqida bo'lib, ularning aksariyat qismi mustaqil davlatlar hamdo'stligi tarkibiga kirgan mamlakat fuqarolariga tegishli ekanligini eslatib o'tamiz. Imzo bu kishining qog'ozdagi aksi hisoblanadi. Ko'pchilik insonlar inson husnixatini uning qog'ozdagi aksi deb bilishadi. Lekin bu xato. Masalan, eng kuchli jarrohlarning husnixati to'g'risida umuman gapirib bo'lmaydi. Sababi esa oddiy. Doktorlarning yozuviga doktordan boshqa hech kim tushunmaydi. Mashhur shaxslar yoki olimlar husnixatiga to'xtaladigan bo'lsak, ularning ko'pchiligi, xususan Isaac Newton, Nobel va Mendeleyevlarning husnixati umuman tushunib bo'lmas, ya'ni yomon, qoniqarsiz bo'lgan, ammo ular dunyoni o'zgartira olgan. Husnixatga qarab kishini tarbiyasi, asosan tartibini bilish mumkin deganlar shu yerda yanglishadi. Uzoq o'tmishdan yaqin kunlarga, masalan, zamonamiz mashhurlariga aynan dunyoga o'zgartirish kiritgan yoki yangilik yaratgan insonlar husnixatiga urg'u beradigan bo'lsak, Facebook ijtimoiy tarmog'ining asoschisi Mark Zuckerbergning husnixati hozirgi kunda ham a'lo darajada emas, ammo u tartibsiz yoki axloqsiz emas. Bugungi kunda u yer yuzidagi eng yosh milliarder va tartibli, sog'lom hayot tarzi bilan yashovchi insondir. Ammo imzo husnixatdan tubdan farq qiladi. Buning uchun maxsus tajribaga ega mutaxassislar yillar davomida kishilar imzolaridan uning qandayligidan tortib nimalarga qodir ekanligini ham bilishgan va bu jarayon bugungi kunda ham davom qilyapti. Keyingi videorolikda nimalarni ko'rishni yoki bilishni istaysiz? Fikr va qaydlar uchun oldindan tashakkur.